Instagramda Reels ko'ryapsiz, uzun ma'lumotli, foydali ma'lumotlar chiqib qolsa, sekin gapirishidan zerikkanlar uchun birinchi o'rganadigan narsamiz, buni ko'pchilik bilsa kerak, bilganlarga eslatma, bilmaganlarga yangilik bo'ladi. Xo'p, Reels ko'ryapsiz, foydali ma'lumot, minut uzun. Like tepasini ezib turasiz. 2x ga tezlashadi. Endi ovorsangiz, yana o'zini holatiga qaytib bo'ladi. Endi qo'lingizni pastdan ezib turmasdan bir yo'l oxirigacha tezlashtirib ko'rmoqchi bo'lsangiz, Green Leonda mana bunday original smartwatchimiz keldi. Akalar, qo'lda turishiga e'tibor berasizlar. Bugatti, narxi 290 ming so'm. Ezib turib, pastga bitta tortasiz. Ha, o'zi 2x ga ketaveradi. Ya'ni ezib turib, pastga bitta tortsangiz, o'z holatiga qaytadi. Video foydali bo'lgan bo'lsa, yaqinlar jo'natib qo'yasizlar. Agar ishlasa, komment yozib ketasizlar. Hammaga assalomu alaykum.